Assalomu alaykum. Biznesmen kutubxonasi va onlayn trening kanali a'zolari. Meni ismim Ehson Tohirjon. Biznesmen kutubxonasi va Telegramda olib borayotgan yashirin sirni ochilishi onlayn trening kursining asoschisi va admini bo'laman. Xo'p. Kechqurun yotishdan avval ertaga qanday mavzu bo'lishini xohlaysizlar deb yozdim. Ko'pchilik yana shu maqsad qo'yish, rejalashtirish va qanaqadir qilib o'z ustida ishlab pul topish shu narsa haqida so'rashyapti. Ko'pchilik talabi bor ekan. Shuning uchun, ya'ni o'sha o'tgan mavzularimni qo'shimcha qilmoqchiman. Xo'p. Maqsad qo'yish. Ya'ni inson nimani o'ylasa, nimaga erishgisi kelsa, o'sha narsani maqsad qo'yadi. Maqsadni ham kattasi bor, kichigi bor. Maqsadni qo'ygandan keyin kimdir o'ziga o'zini sharoitidan kelib chiqib imkoniyatdan, topadigan pulidan kelib chiqib men mana bu paytda mana bu narsaga erishaman deydi. Xo'p, yana kimdir bo'lsa ana shu umuman o'zini aqli sig'maydigan darajada narsani qo'yib olib shu narsaga erishaman deydi. Endi xo'p, xohlayam uy deysizmi, mashina deysizmi? Bu narsa maqsad qo'yganingizdan keyin agar tortish qonuni tomonlama to'g'ri keladi. Aqli sig'sa-sig'masa, misol uchun oyiga 1 million, 2 million topayotgan odam 500 millionlik uyni maqsad qilsa bo'ladi. Sekret tomon, lekin aqli tomonlama undan sizga erishishcha qiyinroq. Lekin ana shu maqsadni qo'yib olgandan keyin ana shuni o'sha katta misol uchun bitta gap borda, filni qanday qilib yeyish mumkin desa, o'sha filni bo'laklarga bo'lib yeyish mumkin degan ekan. Ya'ni o'sha maqsadga erish uchun sizning maqsadingiz qancha katta bo'lmasin, o'sha maqsadni bo'laklarga bo'lib olsangiz, o'sha maqsadga ham tez erishasiz. Ham ancha tajribangiz oshadi. Xo'p. Misol uchun o'sha juda katta maqsadni oldingizga qo'ydingiz. Aytaylik, o'sha 500 million so'mlik uydir. Xo'p. Shunga 2 yil ichida erishmoqchisiz. Yoki 1 yil, yoki 3 yil, yoki 5 yil. Uni o'zingiz muddatni belgilaysiz. Sharoitingizga kelib chiqib emas, undan ortiqrog'ini belgilaysiz. Shundan keyin xo'p, ish qilayotgan bo'lsangiz, qo'shimcha ishlarni istashni boshlaysiz. Yoki yana odamlarni ehtiyojlariga qaytasiz. Nima kerak? Misol uchun oddiysiz, qurilish shu remont qiladigan odam bo'lishingiz mumkin. Remont qiladigan odam. Oyiga 2 million, 3 million topyapsiz, lekin o'sha pul sizga maqsadingizga yetmayapti. Siz maqsadingizga erishish uchun oyiga hech bo'lmaganda 20 million yoki 15 million pul topishingizni taqozo qilyapti, ko'rsatyapti. Ya'ni bu yerda insonni izlanish, mana ko'pchilik aytadi, men dangasalashib ketib qolyapman, ishtiyoqim so'nmayapti va hokazo. Har xil bahonalar. Nimaga? Chunki maqsad aniq emas. O'sha narsaga, mana misol uchun qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, men sizlar qo'pol qilib biroz tushunarli qilib gapirib beraman-da. Xo'p. Qorin og'riganda, misol uchun hojatxonaga ketayotganda inson shoshilib ketayotganda kerak bo'lsa, shu maqsadi bitta bo'ladi-da, o'sha hojatxonaga borib olish bo'ldi. Boshqa narsa hayoli kelmaydi. Daje mayerda haliga bitta oshnasi bo'lishi mumkin, yaqini bo'lishi mumkin. Hey desa ham daje u hey degani ham quloqqa kirmaydi. Maqsadga intilishni ko'ryapsizlar mana. Realni misol, qo'pol lekin haqiqatdan to'g'ri keladigan misol. Ya'ni biz maqsadga erishishimiz yo'lida o'sha kimdir hey deydi, kimdir ey mana qarab qo'y deydi. Kimdir borolmaysan, ulgi borolmaysan deydi va hokazo. Biz ana shu maqsadga erish uchun shu
e'tiborimizni faqat va mana miyamizni ham shunday o'ylaymiz, shu eshakka borib olsam bo'ldi hojatxonaga, boshqa hech narsa kerak emas. Xuddi biz maqsadni qo'ygandan keyin maqsad yo'lida shunaqa bir o'sha hech narsadan toymashimiz kerak. Uncha muncha hali odamlarni gapiga qilolmaysan, boshqa u bu degan gaplarga qaramasdan faqat harakat qilish, izlanish, yangiliklarni kiritib borish. Nima qilsam yana qo'shimcha daromad, nima qilsam yana pul keladi. Shu narsalarni o'ylab turib harakat qilsangiz, o'zi koinot ham o'zi yo'llarni ochaveradi. Xo'p, boyagi mavzuga qaytamiz. Misol uchun siz yer remont qilasiz, yer remont qilasiz, kvartira remont. O'sha yaqinda shu Qo'qondan kelgan o'quvchimga shuni maslahat berdim. Xo'p, o'shani remont qiladigan odam bo'lsangiz, siz remont qilsa bitta odamlarni uyini remont qilib turib qancha deb pulini olasiz. Xo'p, endi siz unaqa qilmang dedim, siz yaxshi dedim. O'sha Telegramni kanal ochasizmi yoki ko'chalarga obyalini yopishtirasizmi, uylarni remont qilib beramiz deb turib alohida telefon nomerlarini yozib shunaqa qilib ishni yuriting dedim. Xo'p, odam chiqqandan keyin siz qancha договор qilishni, qancha o'sha narsa mahsulotlar ketishini bilasiz dedim, qancha narx qo'yishni ham bilasiz dedim. O'sha o'ziz xohlagan narxingizni qo'yasiz. Bu yerda o'zingiz mana ustalarni ham tanisasiz, misol uchun o'sha ustalarga ishi bor mana yerga deb turib o'sha ustalarga misol kelishasiz, qolgan pulni o'ziga olib qolasiz. Misol uchun siz o'sha narsani 1 millionga договор qildirgan bo'lsangiz 800 ming so'mga qildirasiz, 200 ming so'm o'ziga qoladi, to'g'rimi? Ana shunaqa 10 ta uydan 10 ta topadigan bo'lsangiz 2 million qolyaptimi? 1 million eng kamini aytyapman, uni yevro remont ketadigan joy kami 5 million 10 million ketadi unaqa uylar. Mana oddiy misol. Oddiy misol, ishlamaysiz. Mana Rossiyada shunaqa odamlar bor, posrednik deb qo'yadi. Bu ham bitta biznesda xizmat ko'rsatish, sekin-sekin, sekin-sekin ko'tarilib alohida firma ochishingiz mumkin. Hozir misol uchun shunaqa qurilishlar kam, misol uchun hozir mana vodiydan gapiradigan bo'lsak Toshkentlarda bor ekan, men ko'rib keldim. Shu Ibrohim akan darsiga borganimda bitta o'quvchisi ayol kishi qurilish firmasi ochgan ekan, o'sha remontlarni qilib beradigan ayol kishi. Endi erkak kishi bizni o'zimizni kanalimizni bor turib eshitib turib ya men qilolmayman desa, u o'zidan xafa bo'laversin. Men ayol kishini ko'rdim, qanaqa qilib qilyapti bilmayman, lekin qanaqa qilib kelishyapti bilmayman, zado yo'lini topganda o'sha ayol. Sizlar ham shuni o'ylab ko'ringlar. Mana bu ham bitta odamlarni ehtiyojini qondirishni bitta yo'li. Keyin mana kimdir hozirgilarga misol uchun o'sha biznes qil desa pul bo'lishi kerak. Xo'p, pulingiz yo'q bo'lsa-chi? Pulingiz yo'q bo'lsa o'tiraverish kerakmi, qachon ko'p pul bo'lsa biznes qilaman deb? O'rganing, o'qib o'rganing, savdo sotib o'rganib odamlarga nima kerak bozorda? Bozorda nima kerak? O'sha bozorni o'rganib ana shu odamlar kerak narsani chiqarayotgan zavodiga borib egasi bilan o'zi bilan gaplashib, sizni mana narsangizni men sotib beraman, menga qancha foiz berasiz? Xohlang u kiyim bo'lishi mumkin, qanaqadir bir sut mahsuloti bo'lishi mumkin, yo bir xullas nima tiqilib yotibdi-yu unaqalar. Yoki hop, mana qayerga qarasangiz mana o'sha qurilish deysizmi, boshqa deysizmi, hamma yo'g'ini do'konlari, boshqalari, mollari bor. Xo'p, o'sha narsaga siz klient topib berish hisobiga, misol uchun siz bu yerda qarang, yaxshilab e'tibor bering, bir tiyin pul sarflamaysiz, bir tiyin pul sarflamaysiz. O'shani mahsulotni ishlab chiqaruvchi bilan gaplashasiz, misol uchun mana bu narsa 100 ming so'm. Xo'p, 100 ming so'mni nimasi, misol uchun shuni men sotib bersam sizga menga qancha foiz berasiz? Aytaylik 15% yoki 10% berdi. 100 ming so'mlik narsa, endi 100 ming so'mlik unaqa katta narsa вообще kam. Endi men eng kam pulni aytyapman. O 1 millionli misol uchun mebel aytaman. 1 million, 2 millionli mebellar bor. O'sha misol uchun 1 millionli mebelni sotib bersangiz sizga qoladi. Misol uchun 10% qolganda ham 100 ming so'm qoladimi?
Undan keyin siz o'sha kimga mebel kerak? Masalan, o'zingizning kontaktingizni qarang misolchi. Nechta oshna bor? Xuddan o'tgan safar aytgandek. Siz bitta mebelni yoki boshqa narsa qilmaysiz, bir necha xil narsani oling. Kimgadir mebel kerak bo'lmasa, vanna kerak. Vanna kerak bo'lmasa, oshxona jihozlari kerak. Oshxona jihozlari kerak bo'lmasa, xalidelnik kerak. Xalidelnik kerak bo'lmasa, daftar kerak. Mana shu insonlarga siz bir necha xil yo'nalishda olib, ana shu tomonlarni ishni yuriting. Biri sotilmasa biri sotiladi, biri sotilmasa biri sotiladi. Shu bilan siz o'zingiz bemalol pulni to'plab qila olasiz. Ana undan keyin siz u klient topib bo'lganingizdan keyin уже siz klientlarni ko'paytirganingizdan keyin hozir siz o'sha o'zingiz birovda olib sotayotgan narsani o'zingiz ishlab chiqarsangiz ham bo'ladi. Mana ko'pchilik hozir aytadi, mana bitta qizim aytgan ekan, Qirg'izistondaman. Uydagilardan pul so'rashga hijolat bo'lyapman. Nima ish qilsam bo'ladi? Mana Rossiyada shu qaysidir bir o'ris yo xazayindan boshqadan shu narsa bor. Ha? Telefon deymizmi? O'sha narsani qaysidir o'zbek arzonini topolmayapti yo nimasidir topolmayapti. Shu ana undan olib bunga soting, o'rtada siz foydalaning. Ikkala tomonni ham xo'p, hojatini chiqargan bo'lasiz. Shu stroy bo'ladigan bo'lsangiz, ikkala tomondan bundan klient top berganingizga, bundan mahsulotni top berganingizga pul olishingiz mumkin. Mana shu inson o'zini oldiga aniq maqsadni qo'ygandan keyin rejalashtirish kerak. Buni qanday qilsam ekan? Xo'p, hozirgi daromadim muncha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni men nima qila olsam yana menga qo'shimcha pul keladi. Mana shu narsalarni yaxshilab o'ylab ishlab chiqadigan bo'lsa, albatta har bir muammoning yechimi bo'ladi. Faqat u yechimini siz inobatga olmayotgan bo'lishingiz mumkin. Ko'z ilg'amayotgan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun har bir narsaga e'tiborliroq bo'ling. Mana shunday qilib harakat qilsangiz, albatta bo'ladi. Mana sekret deyapmiz. Nimaga qachon biz o'ylagan narsa moddiylashadi? Qachon biz o'sha uy deymizmi, mashina deymizmi, o'sha narsaga erishamiz? Shuning buning uchun 3 ta narsa bir-biriga hech qachon ziddiyat bo'lmaslik kerak. Birinchisi qalb. O'sha ichingizdagi meniz shu narsaga qarshi bo'lmasligi kerak. Yo'q, bu narsani qila olmaysan, boshqa. Endi xo'p, ikkinchisi fikr. Fikrlab, o'rganib, aniqlab, uchinchisi tana harakat. Mana shu uchalasi bitta bo'lganda siz har qanday narsani o'ylasangiz, shu narsa moddiylashadi. Endi o'zi insonni o'zini ichidagi menini qanday qilib yengadi? Qanday qilib bo'ladi deydi. Uni o'zini maxsus sirli texnikalari bor. Qanday qilib salbiy fikrlarni bir chetga surib, ijobiy fikr sari olg'a edi. Olg'a qadam bosadi. Harakatga undovchi o'ziga xos affirmatsiyalar qanday? O'ziga ishonch hosil qilish qanday? Bu narsalarning sirlarini xo'p qanday ishlatiladi? Qanday qo'llaniladi? Qaysi vaziyatlarda qo'llaniladi? Bularni barini mana shu onlayn treningda o'zi sirli texnikalar har birini beriladi va berilib o'rgatiladi. O'zim o'rgataman. Mana shu trening qatnashchilarimiz ham o'rganyapti, mana natijalarni olyapti. Ko'ryapsizlar, xudoga shukr. Har bir o'quvchimdan men xursandman. Harakat qilyapti. Rossiyada bo'ladimi? Koreyada bo'ladimi? Qozog'istonda bo'ladimi? 1 soat, 2 soat vaqtini ajratib mana shu akalarim, ukalarim, opa-singillarim o'rganyapti. Xursandman, rivojlanyapti-da. Inson rivojlanishda bo'lgan inson hech qachon yutkazmaydi. Hech qachon ortda qolmaydi. Hech qachon kambag'al bo'lib qolmaydi. Chunki u rivojlanyapti, zamonga qarab ketyapti. Izlanyapti u. Xo'p. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Mana shu treninglarimda bilib-bilmasdan xato kamchiliklarni gapirib qo'ygan bo'lsam,
kimlargadir yoqmaydigan yoki bu qanaqadir bir noto'g'ri fikrlarni o'zim to'g'ri deb kirgizib qo'ygan bo'lsam, o'zim bilmagan holda barchalardan uzr so'rayman. Men ham qo'limdan kelgancha trening qilyapman. Xato kamchiliklar bo'lsa yana bir bor uzr so'ragan holda treningimizni yakunlaymiz. Mayli, ertagacha hammanglarga xayr. Salomat bo'linglar.